Hammaga salom, bolalar. Sizlar bilan man Kompot. Men бомж va kambag'alni qamoqxonasida bo'laman. Men бомж man va man kambag'alman. Yonimdagi esa boyni qamoqxonasi. Bu yerga o'zi ham turibdi. Do'stlar, man mana shu yerda turibman. Mana yuz ko'zlarimni ko'rishingiz mumkin. Точно бомж ga o'xshayman. Xo'p, endi bu yerda yashab qolishimiz kerak. Mana hamma yerim laf ekan. Bu yerdan chiqib ketishimiz kerak. Voy, bu yerdan qanday qilib chiqib ketsam ekan? Yaramaslar bu yerda turibdilar. Mana shu yerlarda chiqib ketamanmi yo? Yo'q, bu yerdan chiqib. Eshik ochildi. Endi chiqishga. Do'stlar, men chiqib oldim bu yerdan. Voy. Mana oddiy kompotga aylanib qoldim. Endi bu yerda nimaga bular jin, nimaga yuz ko'z, nima 32 stakanga 3 qo'zqoring, hech qachon yemayman man uni. Voy. Yo'q, oddiy qishloq, oddiy kompotga aylanib qolmabman. Mayli, endi men bu yerda kim bu? Вообще tanib bo'lmayapti. Voy. Voy, mana bu yer nima? Shunaqayam tualet bo'ladimi? Bu yerda qog'ozlar. What the fuck? Bu yerdan ketish kerak. Anavi boy maza qilayotgandir o'zini qamoqxonasida. Voy. Kitob, parol. Sizda parol bormi? Ha, menda ham parol bor. Voy, anavida parol bor ekan anavi. Endi menga stakan kerak. Yo'q, sizda yo'q. Ey, parol beradilar ekan 32 ta. Stakanga emas, u kartoshkaga chirigan. Endi bu yerdan anavi kim bo'ldi endi? Yaxshi. Yaxshi. Ola, mana senga. Nimalar qilyapsan bu yoqda? Mana senga. Oh, qog'oz. Mana 90 309. Mana 903 09. 903 09 bo'ldi. Endi anavi kim bo'ldi? Buni ham o'ldirish kerak. Bu yoqchi. Shularni olaman. Haliyam ko'rgani yo'q. Bu yoqchi endi, bu yoqchi. Nima? 3 ta qo'ziqoringa 64 ta? Yo'q. Menga hozir stakan kerak emas. Voy, menda haligacha 31 ta bor. 31 ta menda oz. 32 ta bitta kam qilmadilar. 64 ta oldim, rahmat. Endi bu yerdan ketishim ham mumkin. Bu yerdan ketaman. Ya'ni nimaga hamma бомжlar bu yerga yig'ilib olganlar? Tushunmadim buni. Mayli. Endi bu yerda nima qilaman men endi? Men bu yerdan chiqib ketish kerak, ya'ni bularda parol bo'lishi. Ha, parkur ekan bu, parkur. Menga parkurlar yoqadi. Menga parkurlar yoqadi dedim-ku. Mana endi stakanlarga qaranglar. Juda ham ko'p stakan bor endi menda. Menga parkur yoqadi. Mana. Mana bo'ldi. Endi men bu yerdan suraman va o'zimni xonamga boraman. Ya'ni mana bu kalboshni 128 taga rahmat. Endi anavi qariya yonga borib kelaman. Unda parol bor ekan. Mana sizga rahmat. Orzimaydi, kelib tur. Mayli. 99 84, 99 84, eslab qoldim. 99 84, 99 84, 99 84. Qayerda ekan parolli eshiklar? Bu yer nima bo'ldi? Hech ishlamayapti bu yer ham. Mana parolli eshik topdim. Endi 99 84, 99 84, mana. Ochildi. Endi bu yerdan suramiz. Voy. Parkur, meni joni dilim parkur. Menga yoqadi, mana. Mana. Mana senga, mana. Qochma bu yoqqa. Mana. Parkurda mendagi eng zo'ri topilmaydi. Mana. Mana. Mendan eng zo'ri yo'q parkurda. Mana qochib qutuldim bu qamoqxonadan ham. Voy, zo'rg'a. Endi bu yer nima bo'ldi? Xo'p, mayli, endi bu yerdan ketishim kerak. Xo'p. Endi mana shu suvga sakrayman va bu yerda qochaman. Meni qidirib kelmasliklari kerak. Chunki ular meni qidirishlari ham mumkin. Shunga. Voy. Ay, do'stlar, hammaga salom. Sizlar bilan man millioner. Xo'p. O'zimizni qamoqxonamizdamiz. Voy, mazza qilib uyg'ondimda. Bu yerda nimalar bor ekan? Bu yerdan chiqaman. Vatta, nima kiyib olganlar bular? Ну, mayli, ahamiyat bermaymiz. Tushunmadimda. Xo'p, millioner bular ham mandan millioner emaslar. Uy, loyiha. Bu qog'oz ekan. O, go'sht. Bu yerda eng mazali go'shtlar bor. Bu go'shtlar menga juda yoqadi va maza qilib yeyman. Qoch, qoch. Qoch, bu yerdan bularni eshkagini bunaqa qilib bu qo'liga nima qilgan buni? Uchta uy, namuncha arzonsan, lekin menda hali unaqa narsalar yo'q. Xo'p, unda bu yerdan ey, kechirasiz. Mana shu yerdan bitta narsa tushishi kerak. Mana tushdi, uchta qo'ziqorin tushdi. Mushroom. Mayli. $100 oldim, rahmat. Endi $100. Uy. Bu yerdan yana narsa yo'q. Bu yerda yo'q ekan. Endi nima bo'lsa ham, ozgina bo'lsa ham $100 bor. Voy, bu yer nimani? Aniq sotuvchi joy. Xullas, sizga mana shularni olaman. Bo'ldi. Endi bu yerdan qochaman, qochmayman hali. Yupana Bobomurod. Ya'ni o'rgimchakni narsasi ham kerak ekan unga. Nima qiladi uni? Man o'zim ham bu yerdan chiqolmayapman-da. Boru. Mana shu yerdan chiqib ketish kerak. Chunki men millionerman. Lekin unchalik ham parkur ustasi bo'lolmayapman. Mana aytdim-ku. Mana ana Bomsh Kompotday parkurdan o'tolmayman, lekin undan boyman. Voy, hidiga chidab bo'lmaydi buni. Tezroq olib boraylik. Voy do'stlar, hidiga chidab bo'lmayapti buni. Mana senga tezroq narsamni oldim. Voy, pulimni oldim va endi bu yerdan ketaman. Bu yerda qilich, oltinli qilich. Nima bu yerga nima qildi? Ha, kuchli kelyapti. Mana senga. Mana men boksyorman, mana senga. Boksyorman. O'ynashma men bilan. O'ynashma. Qo'shiq, qo'shiq, qo'shiq. Men borgan sari jonim olib boryapti. Mana senga. Tarvuz tushdi. Politsiyachi. Bildirmaslik kerak. Buni ham o'ldirib yuborsa boshqa yoqqa qarab turibdi. 12:30. Xato. Chiqib bo'ladimi bu yerdan? Qayerga ketmoqchi edim? Hamma yer qon bo'lib ketibdi-da. Do'stlar. Bu yerdan qo'rqib ketibman. Nabalo qimmat bu, qimmat. Nabalo narsangiz qimmat sotasiz siz. Men o'zim shunaqaman. Shunaqamisiz? Shu menga latta kirka berdingizmi? Menga yoqmaydi bu latta kirka. Mana men temirimni oldim, endi o'zimga normalniy kirka yasayman. Latta kirkadan tashqari. Namuncha qimmat sotasiz oddiy mana bunaqa zo'r kirkalarni. Mayli. O'zimga zo'r kirka yasab olaman. Bo'ldi, mana har xil almazlarni kavlay boshlayman. Mana kavlab bo'lyapman. Bu obsidianni sindirish mutlaqo tekin emas. Tekin emas. Tekinda, lekin menga bunda sindira olmayman. Bularni ham sindirib turavering. Xo'p, mana sizga olib keldim. Mana. Mana normalniy kirka ham oldik. Endi bu yerni ham qilaman. Mana men boy ketdim. 45 28 45 28 45 28. Bularni qo'yamiz. 45 28 45 28 45 28 28 bo'ldi endi. Endi bu yerda. Ey! Tegma, tegma, men parkurga unchalik ham o'tolmayman-da. Bunda o'tdim lekin. Mashinalarga qaranglar. Matsik. Wow! Bu mashinalarni shunchaki tashlab qo'yish uvol ketadi. Bola gelikka qaranglar, gelik. Do'stlar, yarashib turibmi? Gelikda o'tiribman men. Uhu, endi men gelikda bu yerdan suraman. Ha ha. Gelikdan suramiz bu yerdan. Kimga mana shu gelik yoqqan bo'lsa, like, obuna bo'lamiz. Va men 200 taga oz qoldim. 1000 ta bo'lishimiz shart. Hammaga xayr, sizlar bilan men Boy, ya'ni Kompot bo'ldim. Xayr do'stlar, like, obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Ana u yerda uy turibdi, esdan chiqarmanglar. Xayr.